3. xalqaro investitsiya forumini nafaqat mintaqa, balki dunyo darajasida tilga tushgan anjuman sifatida ham tarixga kirdi deyishga haqlimiz. Birinchi galda ushbu iqtisodiy anjumanni 400 ga yaqin chet ellik hamkasblarimiz Toshkentdan turib yoritib borishdi. Ular orasida AQShning dunyoga mashhur eng ommabop axborot tarmog'i 200 dan ortiq mamlakatda 7 tilda informatsiya taqdim etadigan 2 milliard auditoriyaga ega CNN telekanalining taniqli jurnalisti Richard Quest ham bor. Shu kungacha dunyo ishbilarmonlariga iqtisodiy yangiliklarni yetkazib kelgan janob Richard bu gal Toshkentdan chiqish qildi. Va e'tiborli jihati, bu chiqish 1 soatga yaqin davom etdi. Shu sababli ushbu ko'rsatuvni qisqartirgan holda sharhlaymiz. 1980-yili tashkil etilgan dunyoda birinchi bo'lib 24 soatlik uzluksiz yangiliklar translyatsiyasi konsepsiyasini taklif etgan Amerika Qo'shma Shtatlarining CNN telekanali bugun jahonning 200 dan ortiq davlatida o'z auditoriyasiga ega. 37 ta xalqaro bo'lim bilan birga sayyoramizning turli hududlarida faoliyat yurituvchi 4000 ga yaqin jurnalistni yagona jamoaga birlashtirgan nufuzli media korporatsiya o'z tarixida ilk bor O'zbekiston haqida qariyb 1 soatga yaqin tahliliy video material tayyorlab efirga uzatdi. Global media nigohini tortgan muhim voqealik Toshkent xalqaro iqtisodiy forumi o'tkazilayotgan kunda namoyish etilgan katta reportaj. Butun dunyo bo'ylab qariyb 221,5 milliondan ortiq tomoshabinga ega telekanal muxlislariga O'zbekistonni yanada yaqindan tanish imkoniyatini taqdim etdi. Hozir ushbu tahliliy materialning ayrim muhim jihatlariga e'tibor qaratmoqchimiz. Milliy o'zligimizni ifodalovchi aksessuarda namoyon bo'lgan CNN telekanali auditoriyasiga yaxshi tanish boshlovchi Richard Quest. It is 5 o'clock. O'zbekiston Toshkentda ayni paytda soat kunduzgi 5. Biz bu yerga Quest Means biznes dasturining maxsus soni uchun keldik. Uzbekistan is undertaking economic reforms. It wants to boost. O'zbekistonda iqtisodiy islohotlar avjida. Mamlakat chet el sarmoyasini ko'paytirish istagida. Ushbu dasturda biz AQSh elchisi, raqamli texnologiyalar vaziri, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki rahbari hamda Mazdar energetika kompaniyasi bosh direktori bilan suhbatlashamiz. Barchaga xayrli kun tilab, tomoshabinlarga O'zbekistondan iliq salomlarni yo'llagan, aynidan poytaxt Toshkentda faoliyat yuritayotgan boshlovchi Crossroads, the difficult parts of course between China, East, West. O'zbekiston Xitoy sharq va g'arbni, Rossiya va Yevropani birlashtirib turuvchi chorraha, Markaziy Osiyoning markazida joylashganiga alohida e'tibor qaratadi. The country has an ambitious reform plan. Mamlakatda ulkan islohotlar rejasi mavjud bo'lib, investitsiyalar va savdo vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, u kelgusi 5 yil ichida 70 milliard dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilishni maqsad qilgan. Vaqt o'tsa, ular bu maqsadlarga albatta erishadilar. Faqat bitta savol: pul qayerdan keladi? Where the money is coming from. Business leaders gathered here. Bugun dunyo bo'ylab biznes rahbarlari yig'ilgan Toshkent investitsiya forumi doirasida jonli efirda ishbilarmonlar bilan muloqot qilishini aytgan Richard Quest bir necha yil oldin O'zbekistonni ko'pchilik yaxshi bilmas. U o'zi xaritada bormi deb so'raganlar ham bo'lardi deydi va quyidagilarni ta'kidlaydi. It is a key stop in the global trade routes and it's emerging from its O'zbekiston sharq va g'arbni bog'lab turuvchi zanjirga aylanishga harakat qilmoqda. Katta auditoriyaga O'zbekiston haqida mana shunday ma'lumotlarni yetkazish barobarida boshlovchi Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi diplomatik vakolatxonasi rahbari Jonathan Haynikni ham suhbatga tortdi. O'zbekiston strategik jihatdan qulay joylashuvga ega, biroq ularning qo'shnilari bilan munosabat qilishi qiyin. Janubda Rossiya, Xitoy, Afg'oniston, Eron, mamlakatning o'zi quruqlikda joylashgan. Shu jihatdan ham tarixiy sabablarga ko'ra savdo-iqtisodiy chorahaga aylangan. Bundan tashqari tabiiy boyliklarga ham boy. Xitoydan o'zib ketishga urinayotgan Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekiston bilan yaxshi munosabatlarni o'rnatayotganiga qanday qaraysiz degan savoliga elchi shunday javob berdi. Uzbekistan can't be independent and sovereign if it's totally dependent on any one country. O'zbekiston barcha davlatlar uchun ochiq. Istagan mamlakat kelib hamkorlik qilishi, taqdim etilgan imkoniyatlardan foydalanishi mumkin. Bu yerga investitsiya kiritmoqchi va rivojlanmoqchi bo'lgan barcha uchun ochiq va ularga erkinliklar taqdim etilgan. For a professional diplomat, it's a dream assignment. Har bir diplomat uchun bu yerda missiya olib borish katta baxt. Turli urf-odatlar sizni hayratga soladi. Men ayni ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar yangi bosqichga chiqayotgan bir paytda faoliyat yuritayotganimdan bag'oyat xursandman.
Moving on to OECD standards, the Uzbek economy is projected to grow. Xalqaro valyuta jamg'armasi ma'lumotiga ko'ra, O'zbekiston iqtisodiyoti 5.2% ga o'sishi prognoz qilinmoqda. Bu kichkina ko'rsatkich emas, lekin unga qanday erishilyapti? Islohotlar orqalimi? Biroq ularning ko'pchiligi yaqinda boshlangan-ku. Dunyo bo'ylab geosiyosiy vaziyat og'ir bo'lib turgan bir paytda barqarorlikni qanday ta'minlash mumkin? Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidenti Odil Reno Bassaning aytishicha, O'zbekiston markaziy Osiyodagi iqtisodiy jihatdan eng jozibador va nozik zona. Reno Basso says that Central Asia and Uzbekistan's in a delicate position. We are seeing now is a new wave of reform which are very important. Hozir mazkur islohotlarning yangi davri, yangi bosqichini ko'rishimiz mumkin. Islohotlarning yangi bosqichi nimalarga asoslangan? Davlat aktividagi korxonalarni xususiylashtirish loyihasi, energetika sektori, moliyaviy bozor va bank tizimini isloh qilish kabi yo'nalishlarga, bularning barchasi mamlakat taraqqiyoti va salohiyatini ochib berishga xizmat qiladi. Competition is very important. Albatta, shaffoflik, raqobat va qonun ustuvorligi, xususiylashtirish, qonun loyihalarini muvaffaqiyatli amalga oshirish, narxlarni adolatli belgilash, o'zaro manfaatli natijaga erishishda muhim jihatlardan. Bu yerda ustuvor maqsad xalq manfaati yo'lida mamlakatni rivojlantirish. O'zbekistonning sayyohlar e'tiborini tortadigan manzillarini ko'zdan kechirish chog'ida CNN telekanali boshlovchisi xavfsiz tezkor transport vositasi bo'lgan metrodan ham foydalandi. Bu yerdagi o'ziga xos uslub, noyob me'moriy yechimlar mehmonda katta taassurot qoldirdi. Metro bekatidan yuqoriga chiqishdagi zinapoya chetidagi panduslar ham e'tiborini tortdi. O'zbekistonning sayyohlik salohiyati, tarixiy obidalari, zamonaviy shaharsozlik arxitekturasi mehmonni befarq qoldirmadi. CNN telekanalining Amerika Qo'shma Shtatlaridagi studiyasi bilan ulangan holda real vaqt rejimida efirga uzatilgan video reportajning navbatdagi mavzusi O'zbekiston raqamli texnologiyalari haqida vazir Sherzod Shermatov bilan suhbat bo'ldi. Digital push, if you will. The country wants to be an information tech hub. O'zbekistonda raqamli texnologiyalar jadal sur'atlarda rivojlanib bormoqda. Mamlakat Markaziy Osiyoning axborot texnologiyalari xabiga aylanmoqchi. O'zbekiston mintaqaning boshqa davlatlaridan o'zib keta oladimi? 2017-yilda IT xizmatlari eksporti hajmi 600 ming dollarni tashkil etgan bo'lsa, 2022-yilda bu ko'rsatkich 132 million dollarga yetdi. 2030-yilga qadar bu raqamni 5 milliard dollarga olib chiqish maqsad qilingan. Mamlakat iqtisodiyotining 2%dan kamroq ulushi IT xizmatlari eksporti sportiga to'g'ri keladi. Jahon banki mazkur sohani rivojlantirish uchun mablag' yo'naltirmoqda. Uzbekistan wants 30% of its power to be renewable by 2030. O'zbekiston 2030-yilgacha qayta tiklanuvchi energiya manbalari ulushini 30%ga yetkazishni maqsad qilgan. Buning uchun esa yirik xalqaro kompaniyalar bilan aloqalarni kengaytirish lozim. Mana shunday hamkorlardan biri bu Birlashgan Arab Amirligining Mazdar kompaniyasi. Mazdar yashil energiya bo'yicha mintaqadagi muhim korporatsiya. U mazkur davlatga kerakli bo'lgan infratuzilma bilan birga quyosh, shamol elektr energiyasi bo'yicha o'z tajribasini ham olib kira oladi. Hozir biz Mazdar kompaniyasining bosh ijrochi direktori bilan suhbatlashamiz. We are a commercial entity, so all of our project has to be commercial and it has to be sustainable from an economic. Biz tijorat kompaniyasimiz. Tabiiyki, barcha loyihalarimiz tijoriy. Ular barqarorlikka qaratilgan. O'zbekistondagi, jumladan Toshkentdagi loyihalarimizning barchasi bank tomonidan moliyalashtirilgan. Bu degani, biz o'z dasturlarimizni amalga oshiramiz va bir paytning o'zida xalqaro tashkilotlar ularni moliyalashtiryapti. Ba'zi loyihalarimiz tijoriy banklar asosida ham yuritilyapti. All the major players in energy, whether it's Russia or UK, US, China. Barcha yirik kompaniyalar hozirda O'zbekistonga kirib kelyapti. Rossiya, Buyuk Britaniya, Birlashgan Arab Amirligi va boshqalar. Bu jarayonda xavfsizlik, barqarorlikni ta'minlash bo'yicha qanday choralar ko'rilgan? Securities and safeguards and sustainabilities need to be put in place. You've heard it from the president today. Without reforms, O'zbekiston prezidenti buni ham ta'kidlab o'tdi. Islohotlarsiz, qonuniy asoslarsiz davlatga to'g'ridan-to'g'ri investitsiya jalb etish mumkin emas. Biz O'zbekiston faqatgina maftunkor va boy tarixga ega mamlakat bo'lgani uchun emas, balki har qaysi sohada yuqorilayotgan davlat bo'lgani uchun ham bu yerga keldik. Kiritilayotgan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar hajmi 2 karra ortgan. Biz avvalo mamlakatning salohiyatini, qayta tiklanuvchi energiyadagi imkoniyatlarni ko'ra oldik. Davlat tomonidan to'liq
qo'llab-quvvatlandik. Prezidentning shaxsan o'zi bizning investitsiyamiz himoyasini ta'minlash uchun harakat qilmoqda va biz sarmoyamiz xavfsiz bo'lishini bilamiz. Bizga kerakli sharoitlar yaratib berilyapti. Eng muhimi kapitalimiz bu yerda himoyalangan. Yana qanday sharoitlar yaratilishini xohlardingiz? For us, honestly, they have done everything that we have asked for. To'g'risini aytganda barcha sharoitlar muhayyo. Bu borada O'zbekiston qo'shni davlatlarga ham namuna bo'lishini xohlardik. Bu juda muhim jihat. Ochig'i, har safar men qo'shni davlatlarga tashrif buyurganimda, ular O'zbekiston, o'zbeklar qanday qilib Mazdar bilan boshqa kompaniyalarni mamlakatga jalb etayotgani haqida so'rashadi. Biz bu yerda xalqaro hamkorlarimiz bilan ham yaqin aloqadamiz. Ulardan biri o'z loyihalarini Markaziy Osiyo davlatlarida kengaytirayotgan Fransiyaning EDF kompaniyasi. Qirg'iziston, ayniqsa Tojikistondagi faoliyati faollashdi. Biz esa bu yerda loyihalarimizni ro'yobga chiqarishimizdan mamnunmiz. O'zbekistonda o'zimni qulay his etaman va bu mamlakat menimcha qo'shni qardosh o'lkalar uchun eng yaxshi namuna. There are many reforms on social issues on terms of a democratic front freedom of speech and that this country still needs to address. Rivojlanishni talab qiladigan sohalar hali bor, lekin O'zbekiston transformatsiya bo'layotganini ham kuzatyapmiz. Bular to'g'ri yo'nalishlar, lekin bizning bu yo'l to'g'rimi yoki noto'g'ri degan fikrimiz o'zbeklarga muhim emas. Muhimi o'zbek xalqi o'ziga munosib yo'l tanlagan. And let me quote back the president to himself if you will. Istasangiz prezidentning gaplarini keltiraman. Islohotlar ortga qaytmas tus olgan va buni kelajak isbotlaydi.